Taxiatoshda o'tkazilgan tantanali marosimda o'quvchilarning baralla so'zlari, yaxshi o'qishga, mard va sadoqatli farzand bo'lishga qasamlari kelajakda shu sharafli kasb, harbiylik yo'lini tanlashga bo'lgan intilishini namoyon etdi. Taxiatosh harbiy qismi saf maydonida harbiy qismga biriktirilgan 4-Jasorat maktabi 2025-2026 o'quv yili uchun qabul qilingan o'quvchilarning tantanali va'da berish marosimi bo'lib o'tdi. Tadbirda Taxiatosh tumani nuroniylar bo'limi raisi, tuman hokimi o'rinbosari, tuman mudofaa ishlari bo'limi boshlig'i, harbiy qism komandiri o'rinbosari, maktab direktori va ota-onalar qatnashdilar. Tadbir O'zbekiston Respublikasi va Qoraqalpog'iston Respublikalari davlat gimnlari yangrashi bilan boshlandi. Jasorat maktabi o'quvchilari keng jamoatchilik oldida yaxshi o'qishga, bilim va tajribaga intilishga, vatanimizga, xalqimizga va prezidentimizga sadoqatli, mard farzand bo'lishga tantanali va'da berdilar. O'qishda, sportda va odob axloqda sinfdoshlarimga o'rnak bo'lishga, o'zaro muloqotda kamtar va mard farzand bo'lishga va'da beraman. Har qanday holatda Jasorat maktabi o'quvchisi nomiga munosib bo'lishga, o'qishda, sportda va odob axloqda sinfdoshlarimga O'quvchilar tantanali va'da orqali kelajakda yurt ravnaqi yo'lida xizmat qilishga tayyor ekanliklarini iftixor bilan bayon etdilar. Marosimda o'quvchilarga tantanali ravishda prezident sovg'alari topshirildi. Jasorat maktabiga o'qishga qabul qilinar ekanman, ota onam, ustozlarim va sinfdoshlarim oldida xalqimning vatanparvar farzandi bo'lishga, maktab nizomini qadrlashga, ustozlarim talablarini bajarishga, har qanday vaziyatda ham Jasorat maktabi o'quvchisi nomiga munosib bo'lishga, o'zaro muloqotda kamtar, vazmin, sabr toqatli bo'lishga, o'qishda, sportda va odob axloqda sinfdoshlarimga o'rnak bo'lishga, o'qishni a'lo baholarga tamomlab, xalqimning, vatanimning va prezidentimning sadoqatli, mard, bilimli farzandi bo'lishga va'da beraman. Albatta, harbiy xizmat yo'lidagi jasorat va mardlik, intizom va fidoyilik bugungi yoshlar uchun ulkan ibratdir. Shu boisdan bunday tadbirlar yoshlarning qalbida vatan himoyasiga bo'lgan muhabbat va mas'uliyat tuyg'usini kuchaytiradi. Harbiylik sharafli kasb degan g'oyani hayotlariga chuqur singdiradi. Осы жылы ашылған Мәртлік мектебіне менің балам қабыл қылынды. Бұл оқуды шөлкемлестірушілер, бірінші бастан президентіміз, рахмет айтамыз. Осы баламыздың оқуға кіруіне әуелі бар біздерге, мысалы үшін, мақтаныш. Осы білім орайында алған білімлері, құдай қаласа, осы перзенттеріміздің келешегінде ватанпарвар, жауапкершілікті, сенімді қылып тәрбиелануына сенеміз. Farzandlarining vatanga xizmat qilishiga va'da berishi har qanday ota-ona uchun beqiyos iftixor va g'urur manbai hisoblanadi. Chunki farzandining vatan oldida burchini ado etishiga qasam ichishi uning mard, sadoqatli va mas'uliyatli inson bo'lib kamolga yetishayotganidan dalolatdir. Міне, менің ақылым, міне, бүгін Жасарат мектебінің бесінші классына қабылданып, ант ішу мәресімі болды. Мына елбасымыздың осындай Жасарат мектептерін, IT технология мектептерін ашқан үшін үлкен рахмет. Мына келешекте мына Жасарат мектебінің оқушылары елімізге, халқымызға, ана ватанға адал қызмет етеміз деп жатыр. Құдайым сол берген антларының үстінен шығып, келешекте жақсы инсандар болсын. Мына бұлардың ұстаздарына оқытып жатқан жұмыстарында тасқын табыстар, шаршамасын, әр уақыт осындай жақсы инсандар даярлай берсін, елімізге, халқымызға бір әдеулі инсан болып жетсін. Tadbir davomida harbiy qism askarlari tomonidan ko'rgazmali chiqishlar namoyish etildi. Ularga harbiy texnika va zamonaviy qurol aslahalar namoyish etildi. Ayniqsa, qurollarni qismlarga ajratib, qayta yig'ish jarayoni ko'rgazmali tarzda amalga oshirilib, o'quvchilar uchun qiziqarli va amaliy mashg'ulot bo'ldi. Albatta, bu kabi tadbirlar o'sib kelayotgan yosh avlod qalbida vatanparvarlik ruhini kuchaytirish, ularga jasorat va mardlik tuyg'usini singdirishga xizmat qiladi. Алдыменен, міне, күллі халқымды, міне, өтіп кеткен ғаресіздік байрамымыз, келатырған 1 октябрь ұстаздар байрамымен шын кеуілімнен құттықтаймын. Міне, байрам алдынан біздің оқушыларымыз, яғни бесінші Жасарат классы оқушылары өздерінің бүгін уәде ету мәресіміне қатынасып жатыр екенбіз. Осы мұнасебетпенен оқушыларымды, ата аналарды, оларға білім беріп жатырған ұстазларын шын кеуілімнен құттықтаймын. Бұл енді Жасарат мектебінің ашылуында ең алдымен сол президентімізге өз minnetdarshılıgımды білдіремін. Себебі міне, жас әулатларымызды келешекте отанға садықлық рухында тәрбиелеу мақсатында осы Жасарат классларын ашып жатырыпты. Бұл районымызда 22 мектеп бар болатын болса, сол 22 мектептің ішінен біздің төртінші санлы мектепті мақұл деп тауып, лайық деп көрген екен. Мен бұдан үлкен өз қуаныштымын. Біз мектебіміз үшін бұл үлкен жетіскерлік болды. Бұл классқа оқушылар үш этапта қабыл етілді. Ең бірінші онлайн ариза есабында. Район көлеміндегі барлық бесінші классқа өткен оқушыларды қабыл етті. Одан ариза тапсырылған 95 оқушы ариза тапсырылып, олардың жұмыстары көріп шығылып, бірінші сынақ басқышы тест, тесттан әуметлі, жақсы, жоғары балмен топлаған оқушыларды екінші әмели басқышқа қабыл еттік. Әмели басқышта да жақсы орынды иелеген ең біріншіліктегі 26 оқушыны қабыл еттік. Бүгінгі күнде бұл оқушыларға мектебіміздің жоғары һәм бірінші категориялы оқушылары, оқытушылар таңлап алынды. Бүгінгі күнде оларға сыпатылы білім беріп жатырыпты. Мен осы оқушыларымды келешекте біз білім беріп жатырмыз, тәрбие беріп жатырмыз һәм сенім білдіремен, келешекте бір Отанымызға садықлық рухында тәрбиелаймыз һәм Отанға садық оқушылар болып жетіліседі деп.